Qadrli yurtdoshlar, aziz yoshlar. Assalomu alaykum. Bugungi 30-iyun sanasi yoshlar bayrami barchamizga muborak bo'lsin. Xususan Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti talabalariga ham. Yoshlik shijoati, yoshlik kayfiyati sizni hech qachon tark etmasin. Bayram muborak bo'lsin deymiz. Baxtli kunlaringiz ko'p bo'lsin. Yoshlar teleradio kanali jamoasi sizni chin dildan tabriklaydi. Muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, O'zbekiston yoshlari. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari talabalarini va O'zbekistonimizdagi barcha talabalarni o'zim nomidan barcha yaqinlarimiz, ustozlar, san'atkorlar nomidan ertangi yoshlar kuni bilan chin yurakdan tabriklayman. Ilohim, yurtimiz ravnaqi uchun barcha-barchangiz o'z hissalaringizni qo'shib, bilimlaringiz bilan, yangi g'oyalar bilan O'zbekistonimizni butun dunyoga olib chiqishlaringizga tilakdoshman. Qolaversa men irrigatsiya instituti talabalari bilan psixolog Dilaromxon opamiz boshchiligida suhbat o'tkazganman va men bu pandemiyalar tugagandan keyin xudo xolasa so'z beraman, sizlar bilan borib yana yangi ijodlarimiz bilan sizlar bilan didor ko'rishish nasib qilsin. Yana bir bor yoshlar kuni muborak bo'lsin, aziz talabalar. Assalomu alaykum. Yurtimizning barcha yoshlarini, xususan Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti talabalarini 30-iyun yoshlar kuni bilan chin yurakdan tabriklayman. Barchalarga o'qish va ishlaringizda katta-katta omadlar, zafarlar tilayman. Barchalar yurtimizga kerakli va ota-onasining yuzini yorug' qiladigan yaxshi inson bo'lib yetishishlarini niyat qilaman. Karantinli kunlardan keyin chiroyli kunlarni ko'rish hammamizga nasib qilsin. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash instituti talabalariga omad. Bayram muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Hurmatli mansub videoni tomosha qilib turgan talabalar. Mana ko'rib turibsiz. Zomin tog'lardan suv oqib tushyapti. Suv bor, hayot bor. Men demoqchi bo'lganimki, bu sizlarga taalluqli bo'lgan eng yaqin mavzu o'sha Toshkent davlat irrigatsiya va qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislari instituti talabalarini bugungi yoshlar kuni bayrami bilan chin yurakdan samimiy muborakbod etaman. Salomat bo'linglar. Yurtimizni ravnaqi, yurtimizni kelajagi, yurtimizni farovonligi yo'lida qiladigan kelajakdagi ishlarimizga zafarlar, omadlar tilaymiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Charchamang, sog' bo'ling. Rahmat. 30-iyun yoshlar kuni bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Bayram muborak bo'lsin. Hurmat bilan Jasurbek Amronov. Yoshlik seni kuylamagan kim? Ertaklarda so'ylamagan kim? Qariganda o'ylamagan kim? O'ylab yana kuylamagan kim? Assalomu alaykum. Hurmatli aziz Toshkent irrigatsiya qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislar instituti talabalari. Bugungi yoshlar kuni bilan sizlarni samimiy tabriklayman. Kelgusi o'qish va ishlaringizda omad va zafarlar tilayman. Har doim ota-onangizni baxtiga sog'-salomat bo'ling. Barcha o'ylagan maqsadlaringizga erishib yurishingizni so'rab qolaman. Salomat bo'ling.